Assalomu alaykum do'stlar, yaxshimisizlar? Tinch, sog'lik tinchmisizlar? Xo'p, bugungi obzorimizda yangilik tovarlarimiz kelgan. Ko'rib, videomizga like, подписка bo'lmasa подписка bo'lib, shunaqangi aksessuarga qiziqadigan do'stlaringizga shu videoni tashlab qo'yasizlar. Поддержка qilasizlar degan umiddaman. Birinchi tovarlarimizni tanishtirishni boshlaymiz. Xo'p, robotchilik suyunlarimiz kelgan. Сухой tuman. Torpedani suv qilib qo'ysangiz, увлажнитель bo'ladi. Pechkani yoqqan salonni ichini. Parlama. Xo'p, bunimiz pechkaga музыкальный центр. Muzikaga qo'ysan, o'zi bosib o'ynaydi. Ichida освежитель bor, pechka o'zini batarekalari bo'ladi. Pechka tiqib qo'ysan, bosdi, o'ynab turadi. Bu yoqda jokerimiz kelgan, kattasidan 34 kilo qo'yib, tez sotilib ketib, tugab qolgan, yangi keldi. Xo'p, универсальный USB telefon zaryadka qiladigan kabel tagi USBli Malibu ballarga tushadi. Xo'p, labo ko'zlarimizdan kelgan, tugab qolgan размер larda 5 xil размер i bor. Xo'p, bu yoqda хрустальный рычаг larimiz kelgan. Рычаг imiz ham o'sha qo'l tez yonadigandan batareykali bo'ladi. Damas, Labo, Chevrolet har xil yozuvlilari bor. Sotuvda bemalol kelib xarid qilaversin. Номер поставка miz. Bu yoqda fonarlar, краска ni aniqlaydigan. Xo'sh, bu yoqda suyunlarimiz ham boshqacha posollarlari ham kelgan коробка ni ichida. Xo'p, Damas cho'klar uchun стеклоподъемный motorchisi komplektligi kelgan, o'ng chap. Xo'p, ledarlarimiz kelgan. Xo'p, bundan bog'i sezoni kelgan, oyna parlanganda. Xo'p, plyonкasi kelgan, oynaga tutib, боковой ikkita bo'ladi. Parlanmaydi. Gentra mashinalarimiz kelgan. Xo'p, stakan подставка larimiz kelgan, pechka o'ynaydigan. Xo'p, traktorlar uchun 90.05 ledlarimiz originaldan kelgan. Xo'p, универсальный stoplarimiz kelgan, ham tormoz, ham поворот da yonadi. Xo'p, зазор свет larimiz kelgan, salon ichiga Malibu свет. Xo'p, karbon laminatlarimizdan keldi. Узкий si, широкий si bor buni ham. Nexia 2 Opel туманка larimiz. Xo'p, bu yoqda yana стаканчик подставка larimizni boshqacha ko'rinishi. Bu боковой plyonkalarimiz kelgan, suv indamaydigan. Ba'zi smayl kelgan. Har xil ko'rinishda esa. Damas cho'klar uchun подфарный ko'zlarimizdan kelgan. Ko'rinishlari ham har xillari bor. Telefon nomeri yozadigan. Kimga shunaqangi aksessuarlar kerak bo'lsa, bemalol Nero ikkita avto aksessuarga murojaat qilaverasizlar. Yangiliklarimiz hali oldinda. Bu yoqda Evokorlar, Damas обшивка потолок larimiz, чехол, kalpa. Просто мочалка lardan olib kelib qo'ydi, quruq qolmadi. Barlarimiz hammasi A59 do'konda натуральный мех lar. Ko'zlarimiz. Barchani do'konimizda kutib qolamiz.